Bugungi kunda Janubiy dehqonchilik ilmiy tadqiqot institutida 10 ta ilmiy laboratoriyalar ilmiy ishlarni olib bormoqda. Mana shu laboratoriyalarning ilmiy tadqiqotlari doirasida o'sha respublikamizning turli tuproq iqlim sharoitlariga mos, tashqi muhit omillariga chidamli va don sifat ko'rsatkichlari yuqori bo'lgan qishloq xo'jaligi ekinlari seleksiyasi ustida va yetishtirish agrotexnologiyalari hamda urug'chiligi ustida dala tajribalari olib borilmoqda. G'uzor tumanida joylashgan tajriba maydonida turibmiz. Bu yerda o'sha donli ekinlarni va yem-xashak ozuqa ekinlarini kuzgi muddatda o'sishga moslashgan ekin turlari bo'yicha dala tajribalari qo'yilgan. Hozirgi kunda ilmiy tadqiqotlar doirasida xalqaro markazlar bilan ham hamkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. Bu hamkorliklar doirasida masalan Simmet markazi bilan bahorgi yumshoq bug'doy va bahorgi qattiq bug'doy liniyalari hamda makka jo'xori liniyalari genotiplarini olib kelish va ekarda tashkiloti bilan o'sha don va dukkakli ekinlarni har xil ekin turlari, misol uchun dukkakli ekinlardan no'xat, yasmiq, fasol shunday va shuningdek burchoq ekini ustida genotiplari olib kelinib dala tajribalari qo'yilgan. Hozirgi kunda mana shu dala tajribalari dala unuvchanligi aniqlangan va to'plash fazasida rivojlanmoqda. Bundan tashqari ilmiy tadqiqot institutimizda xalqaro markazlardan keltirilgan va mahalliy yo'l bilan yaratilgan genotiplar ustida turli yo'nalishda duragaylash ishlari olib boriladi va har yili 3000 dan ortiq seleksiya namunalari tanlab olinadi. Bundan tashqari o'sha genetik resurslarni kengaytirish maqsadida institutimizda gen bank tashkil qilingan. Mana shu gen bankda hozirda 2500 dan ortiq genotiplar saqlanib kelinmoqda. Mana shu 10 ta laboratoriyalarimiz tadqiqotlar doirasida tuproq unumdorligini oshirish, organik dehqonchilikka alohida e'tibor qaratgan holda mahsulot yetishtirish va o'sha ekinlarni suvga talabi, ozuqa elementlariga talabi bo'yicha ham dala tajribalari olib borilyapti. Mana shu dala tajribalar doirasida ekinlarni ko'rgazmali navlar ko'chatzori va har xil agrotexnik sharoitda yetishtirishga moslashgan, ya'ni agrotexnologiyalarni ham ko'rgazmali ko'chatzorlari tashkil etilgan.